Afg'onistonda ko'p imkoniyat yo'qligi uchun tahqiqdan ko'ra tarjimaga ko'proq urg'u beriladi. Bu chunki boshqa dunyo bilan bizda bir nima qilamiz? Ulanamiz, rabita quramiz. Chun mo'tabar ustodlar va mo'tabar o'sha matbaalar orqali chop bo'lgan kitoblarni 5 yil oxiriga chop bo'lgan bo'lsa, haddaqal 10 yil 5 yil oxirida uni intixob qilamiz, rishtaga tegishli bo'lsin. Keyin uni har kimki har departamentda bo'lsa, o'sha tilga tarjima qiladi. Bizda bo'yadi endi pashto yo dari tilida tarjima qilsak, keyin bizlarning muassislar uchun nima kerak bo'ladi? Bizda ko'proq talabalar va muassislarning malakasini o'z tilimizda oshirish uchun intilamizda. Birinchi nuqsi bu, ikkinchi nuqsi bular ustodlarni birozgina akademik faoliyatlarini chegaralanmoqda, biroz mahdudiyat vaza qiladilar. 1-2 yildan keyin mumkin o'zbek tili va adabiyoti uchun bozor yo'q, ish yo'q deb mumkin buni bog'lamoqda. Bog'lashga mumkin bular qaror qilsalar. Oldindan qonun qanday edi? Bu tasmin faqat mana shu bir oyda ichiga olingan. Oldin bunda rivoj yo'q edi. Xususan bular mana shu rejim kelgandan keyin barcha bilim yurti ustodlariga shunday buyruq berildiki, bular bo'yicha rasmiyatlarga chiqib rejim nizom to'g'risida hech qayerda gapirilmasa, ularni tasvimlari to'g'risida hech qanday nazar berilmasa. Toliban aytyaptiki, biz nafaqat o'zbek tili uchun cheklov kiritmaganmiz, balki bu tilni rivoji uchun sa'y harakat qilamiz. Hatto buni Toliban bosh vaziri o'rinbosari Hanafiy janoblari yaqindagi suhbatida butun shu iddaolarni rad etdi. Bular faqat bu tilni rivoji uchun bu ishni qilamiz deb mardimni ko'ziga to'rpa urmoqchi, endi mardimni bir aldamoqchi, endi bizlar ham shu ishdan boxabar voqifmiz, bizlar bormiz. Darholiki ular ichish qo'llaridan ham kelmaydi, u faqat bir simbolik ravishda o'shalarda turgan. Bo'lmasa ular jiddiy iqdom qilar edilar. Alloh bu bir tarjima bo'yicha shu matnda tasmin olingan. Ammo men mutmainman, bundan keyin o'zbek tili va adabiyoti bo'limi ustodlariga hatto shu til bo'yicha maqola yozish ham mumkin, ijozasi berilmasa. Go'yo ba'zilar aytayaptirki, shu ustodlar agar o'zbek tilida tarjima qilsa, keyin bu Afg'oniston Oliy ta'lim vazirligida o'zbekini biladigan odamlar bo'lmasligi uchun shu ishni qilgan. Asl gap shu yerda, asl gap shu yerdaki, men buram kelmoqchi edim. Meni o'zimda bir tajribam bor. Do'stlarimizdan biri ta'rifi uchun mavzu tayin qildilar. Men Hindistondan mosterlikni bitkazgandan keyin shu asnodlarimda taymaroyil qilish uchun oliy o'quv zoratiga edim, uzoratida edim. Keyin menga zang urdi, aytib boshim meni mavzumni bir taqibdi. O'zbek tili va adabiyoti bo'yicha bir mutaxassis yo'qligi uchun uni mavzusi rad etildi. Ta'lifi tarjumani raisining yoniga bordim, Marzi Vafoi deydi. Keyin men uni bilan istidlol qildim, mana aytdim, mana shu do'stim ko'p zahmat qilib shuni omoda qilgan, uni bilan bexil uni ko'ndirdim degan. Uni ko'ndirgandan keyin menga aytdi, kim bo'ldi shu o'zbek tili? So'ra men aytdim, Qarliq Soyib bo'l, men aytdim. U pillar Kobul bilim yurtida Qarliq Soyib bor. So'ra aytdi, hey, Qarliqda yakshanba kunmi, seshanba kun tilatgin dedi, shuni bir tekshirsin dedi. Qarliq Soyib kelib tekshirib, bu mavzu tayid bo'lgan edi. O'zbek tili bo'yicha bir mutaxassis yo'qligi uchun ustozlar ko'p ranj tortadi. Oliy o'quv vazoratida ko'pi mavzu masalalar tanish bilish mavzu asosida. Bildizmi? Uni connection deydilar inglizchada, u bizlar vosita ham deymiz, rabita ham deymiz. Shu uchun mana bu rejimdagi insonlar bilan bizdan uncha ko'p tanish bilishimiz ham yo'q. Bular pantlarga murojaat qilsa, ko'p yuqori rutbali ustozlarimiz bor. O'shalardan hech olsalar Kobul bilim yurtida hatto o'zbek tili bo'limi adabiyoti bor. O'sharda bular tanzim bo'lsalar, o'shardan bular kela oladilar. Har hafta 2 jalasa oladi, o'shalardan istifoda qilsalar. Mana shu ishni bular qilmayapti. Ana shu qiyinchiliklar nazarga tutilib, bu amalga oshirilgan bu yangi qaror, shundaymi? Qiyinchilik asl bo'ldi. Bular agar bu mavzuni hal qilmoqni istasalar, oliy rutbali ustodlarni Kobulga tilatib, o'zbek tili va adabiyoti deb tanzim qiladilar, keyin o'shalardan ish oladilar. Haftaga 2-3 jalsa bo'ladi, ajandaya har bir mavzu o'zbek tili va adabiyoti bo'limiga bo'lsa, ularni tilatib, ulardan mashvara va nazar olinadi. Va mana shu ish shu vaqt hech bo'lmaydi. Endi mana shu mavzu chiqqandan keyin bu Amini Seyb hozir biz bilan bog'lana olmayapti, internet muammolari bor. Katta bir maqola yozdilar, biz Facebook sahifalarida nashr qildilar. Bir shaklda buni olqishlab chiqdi, go'yoki o'zbek departamentlarda ustodlar nima yozganini boshqalar bilish uchun, o'sha ilmiy asarlari kuchliroq bo'lish uchun bu yaxshi degan bir fikrni bildirdilar.
Amini sahibi niyatları 2-3 xos kişi, 2-3 xos kişi için hamma tomonga tir otganlar. Buni men tushunib turibman. Bizni bo'limlarimizda albatta yetuk donishmand olim ustodlarimiz ham bor. Ammo bu ishlar nafaqat o'zbek tili va adabiyoti departamenti, balki boshqa departamentlarda ham bo'ladi. Masalan, tarix, jug'rofiya men o'zim ko'rib turganman. Boshqa departamentlarda ham bo'ladi. Va Amini sohib aytgan mavzu bir bizlarni departament ustodlar uning nima qilmaydi, xo'p? Chun Afg'onistonda bir mavzu bor, buni plagiarizm deydi ingliz tili istilosi, düzdi adabi. Turnitin deydi bir veb-sayt bor, ko'proq dariga uncha ko'p mutobaqat qilmaydi ki, bu matn qayerdan ko'chirilgan. Ingliz tili bo'yicha bizda tahqiq qilaydi, mana u nima qiladi? Qayerdan nimani olgansiz, ko'rsatadi, uni aqal 80% ishingiz o'zizdan bo'lishi kerak. Ammo Oliy Tahsilot vazirligi shu ishni ingliz tiliga yozadigan kishilar uchun qiladi. Ammo dari arab tili alifbosi uchun bo'lmaydi. Bular birozgina o'zgartiradilar, nima qiladilar, Eron, Tojikiston, boshqa joylarda yozilgan asarlar shu kunlar Afg'onistonda degan boshqa departamentlarda ham bo'ladi. Durust. Buni bir sanoqli kishilar bu ishni qiladi, xo'p. Ammo bizning departamentlarimizda, xususan meni o'z departamentman, Javuzjon bilim yurtida o'zbek tili va adabiyot departamenti dedim. Bunday mavzuni choyda emasman. Ammo eshitganman boshqa departament va boshqa joylardan, hatto ustozlar keyin jarima bo'lganlar bu mavzuda uchun. Nomumkin ekan, keyin bu Tolibon qarori ham o'zgarmasligi mumkin. Nihoyat nima qilish kerak? Biz tilshunoslikda o'qiganmiz. Har vaqtiki tilni ravoj bermoq bo'lsa, inson ikki narsaga ega bo'lsa. Birinchi iqtisodingiz bo'lsa, ikkinchidan siyosiy kuchingiz bo'lsa. Siyosiy va iqtisodiy lihozdan qulay sharoitda bo'lmasangiz hech narsa ham qila olmaysiz. Bizda shu hozir bir 6-barmoq bo'lib yashayapmiz shu yo'lda.